Bismillahirrahmanirrahim. Binamaz bolaga namaz o'qiydigan qizni nikohlashlik haqida savol beryaptilar. Buni oldin ham ko'p aytdik. Namaz o'qimagan inson musulmon deyilmaydi. Namaz o'qimagan insonni erkakka bir namaz o'qiydigan boshqa küfür amallarini, shirk amallarini qilmagan qizni unga nikohlab qo'yilmaydi. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi. Va la tunkihul mushrikin. Mushriklarga qiz nikohlamanglar. Yoki har qanday kofirlarga ham qiz nikohlanmaydi. Alloh subhanahu va taolo buni oyatda aytadi. La hunna hillu lahum va la hum yahilluna lahunna. Bu ayollar u erkaklarga halol emas va u erkaklar bunaqangi ayollarga ham halol emas. Va hattoki bu agarchi namoz o'qimaganda kofir emas degan da'voni kimdir olib kelib olib, aslida bu gap ham bekor. Namoz o'qimagan odam musulmon bo'lmaydi. Lekin o'sha gapni ham olib kelib olib kimdir bu namoz o'qimagan odam musulmon bu ham nima bo'lganda ham deb unga nikohlaymiz desa, u ham halol emas. Eng kamida bu inson fosiq, katta zolim, xabis bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo oyatda al-xabisatu lil-xabisin degan. Bunaqangi bo'lmag'ur betayin xabis erkaklarga, shunaqangi betayin xabis ayollar turmushga chiqish kerak. Yoki boshqa oyatda az-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Zoni ayolga o'ziga o'xshagan zoni erkak, zinokor erkak uylanadi va aksi ham. Ya'ni zinokor erkak zinokor ayolga uylanadi. Ya'ni bularda aytishdan maqsadim u kofir bo'lmagan taqdirda ham betayin bir inson bo'ladi. Binamoz inson. Unaqa insonga qiz nikohlashlik mana bu valini zulmi hisoblanadi. O'sha qizni valisi bu qizga zulm qilgan hisoblanadi. Qiz bola bilmaydi. Kimga nikohlasa tegib ketaveradi odatda. Ana vali Allohning oldida javob beradi. Yaxshi yashaydi deb dunyosiga uchib nikohlaganmi? Toparman tutarman deb nikohlaganmi? Qavm qarindoshim ekan deb nikohlaganmi? Nima qilgan taqdirda ham agar bu namoz o'qiydigan shunaqangi hijobda yurgan musulmon qizni bir betayin benamozga nikohlab olgan bo'lsa, bu nikoh bo'lmaydi. Bu ma'ruf fiqh kitoblarida benamozga nikohlangan nikoh bo'lmaydi. Va hattoki namozxon bo'lgan taqdirda ham benamoz bo'lib keyin namozni tashlab ketgan bir erkak bo'ladigan bo'lsa ham nikoh o'z-o'zidan buziladi. Taloqqa o'tirishga ham hojati yo'q. Nikoh o'z-o'zidan buziladi. Shu vaqtgacha yashab kelinganligi hayoti hayot, bundan keyin bir daqiqa ham u bilan qolib yashashligi halol bo'lmaydi. Yuqoridagi oyatlarga binoan. Agar endi bu qizni o'shanaqangi erkakka nikohlab yuborishgan bo'lsa, qiz Allohga iymon keltirgan, mana da'vo qilgan bo'lsa, u yerdan ajralish kerak. Agar ota-ona rozi bo'lmasa ham. La ta'ati li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Allohga osiy bo'linish o'rnida unaqangi makhluqqa itoat etilmaydi. Ka inam man kan u makhluq kim bo'lsa ham. Ota-ona bo'lsa ham, aka-uka bo'lsa ham. Ular aslida zolim. Al-badi'u adlam. Bu shu ishni boshlagan zolim. U qiz hech birda ota-onamga isyon qilyapman, ota-onamni ranjitayapman deb o'ylamasin. Bu bilan hech qachon ota-onani rozi ham qilib bo'lmaydi Alloh norizo qilib. Oysha radhiyallohu anha aytganlaridek hadisda "Mani bitaqo ridon nas bi sahotilla" kim agar Allohni norizo qilib odamlarni rozi qilaman deb o'ylasa, odamlar ham undan rozi bo'lmaydi, Alloh ham undan rozi bo'lmaydi. Unga jazo bu. Kim lekin agar odamlarni norizo qilib bo'lsa ham Allohni rozi qilaman desa, Alloh undan rozi bo'ladi va odamlarni ham undan rozi qilib qo'yadi. Agarchi ba'zi qiyinchiliklar kelsa ham. Shuning uchun Allohning roziligi uchun va o'zidan keyin kelayotgan zurriyatga onaligi mas'uliyati uchun bu qiz u erkakdan ayrilishi kerak. Uydan qochib ketishga qodir bo'lsa ham qochib ketishi kerak. Qayerga boraman degan narsa Allohga tavakkal qilgan insonga bu xavf to'sqinlik bo'lmasligi kerak. Aman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga har qanday yo'ldan chiqadigan o'rinni qiladi. Va yarzuquhu min haythu la yahtasib. U yemagan tomondan unga rizq beradi.
وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Kim Allah'a tevekkül kısa Allah uzun ki kifaya kılar. اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ Allah da Allah her işe kadir. Şimdi bollar meselesine kesek. Bollar hükümünü mü bulad? Bollar hükümünü bilişlik bizge aslında bir yürüde muhammem emez. Çünkü bu bollarga hiç kandı ayıp daşnam bu miydi? Ota onaga ayıp. Yani hakikatte bir bola hakiki zinadan tuğulgen bulsa hem bu bolaga hiç kandı ayıp emez bu. Onun kuldegi narsa emez çünkü bu. Valide zina ona kabul eken, valide zina buna kabul eken degen o gaplar bekor gap. Valide zina umumga o'tmasken, valide zina guvohligi qabul qilinmasken degan narsalar. Valide zinada hech qanday aybi yo'q. Lekin agar haqiqatda bu ayol yashab yuraversa, bu zina qilgan hisoblanadi. O'sha bey namoz bilan yashab yuraversa, zina qilgan hisoblanadi. Agarchi erim da'vo qilsa ham. Agar o'zi ham ayol bey namoz bo'lsa, o'zi ham hijobini yechsa, mana bunda ikkalasi teng, barobar. Ikkalasi kofirlarning o'zaro o'rtasidagi nikohlari bir-biriga nikoh bo'laveradi. Ya'ni aytmoqchiman, bu gap bilan bu ayol ham endi benamoz bo'lsin, masalan, to'g'rilash uchun demoqchi emasman. Ya'ni bu gaplarni eshitib, kimdir kelib e'tiroz bildirishi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning otalari ham namoz o'qimagan-ku. Rasulullohni onalari ham namoz o'qimagan-ku. Nima endi Rasululloh ham benamoz odan tug'ilganligi uchun Rasululloh ham valadi zinomi deyishi mumkin. Rasulullohning otalari, onalari kofirligida shak yo'q, o'zlari aytganlar. Abaya finnar deganlar. Ota-onam jahannamda deganlar. Yoki boshqa rivoyatda onamga istig'for aytish uchun izn so'radim, Allohdan Alloh menga izn bermadi deganlar. Chunki otalari, onalari Rasulullohning musulmon bo'lmagan. Endi kimdir kelib shunda aytadiki, "Unda Rasululloh valadi zinomi?" deydi. Bu ahmoqlik bu. Ya'ni fiqhni tushunmaslik bu. Kofirni o'zaro kofir bilan bo'lgan nikohi sahih bo'laveradi, lekin bitta kofir bilan bitta musulmonni nikohi sahih bo'lmaydi. Yoki bitta musulmon bilan bitta kofirani nikohi sahih bo'lmaydi. Bu boshqa masala bu. Kofirga kofirga nisbatan nikoh nikoh. Shuncha ham Rasululloh sahobalar mana er xotin bo'lib islomga kirganda hech qaysisiga nikohlarini yangilab olinglar demaganlar. Va o'sha paytgacha tug'ilgan farzandlarini ham valadi zino demaganlar. Shubhat kecha o'tgan ishlar afalloh hamma salaf. O'tganlardan Alloh afv qilsin. Lekin ibtidoan kofiraga musulmon erkak uylanishi mumkin emas va musulmon muslima qizni kofir erkakka nikohlashlik mumkin emas. Alloh alam.